Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi mavzuyimiz 15-mavzu bo'lib, kommunikatsiya siyosatidir. Ushbu mavzuni quyidagi reja asosida ko'rib chiqamiz. Birinchisi, talabni shakllantirish va sotuvni rag'batlantirish mohiyati, maqsadi hamda uslublari. Ikkinchisi, xaridorlarga ta'sir etish uslublari. Uchinchisi, sotuvchilarga ta'sir etish uslublari. To'rtinchisi, kommunikatsiya siyosatining mohiyati, mazmuni va maqsadlari. Beshinchisi, marketing kommunikatsiya konsept kompleksi. Talabni shakllantirish va sotuvni rag'batlantirish mohiyati, maqsadi hamda uslublari. Tovar sotilishi uchun xaridor to'lov qobiliyatiga ega, tovar esa unga zarur bo'lishi kerak. Shuning uchun talab to'lov qobiliyatli ehtiyoj deb ham ataladi. Tovarni sotib olishda insonlar ma'lum ehtiyojlarni qondirishni nazarda tutadi. Shu sababli tovarning sifat ko'rsatkichlari to'g'risida axborot zarur. Bozorga kirish firma uchun mas'uliyatli davr. Uning tovarlari haqida hali ma'lumotlar berilmagan. Bo'lajak iste'molchi quyidagi axborotlarni olishi shart. Bular: tovarni borligi va sotilish joyi, qaysi ehtiyojlarni qondirishga qaratilganligi, iste'mol qiymatining asosiy ko'rsatkichlari va xaridorlarni qoniqtirmay qolgan holda ularni himoya qilish kafolatlaridir. Bo'lg'usi xaridorlarga axborotlar yetkazish uslublari. Bular: yig'ilishlar, anjumanlar, ko'rgazmalar o'tkazish va reklamalar. Talabni shakllantirish va sotishni rag'batlantirishda to'g'ri marketingning ahamiyati kattadir. To'g'ri marketing bu marketingning dialogik tizimidir. Ya'ni sotuvchi xaridor bilan suhbatlashib, oxirgi xaridorni buyurtma borligiga ishontiradi. Xaridorlarga ta'sir etish uslublari. Bu eng avvalo reklama. Reklama bu bir tomonlama ommaviy kommunikatsiyaning to'lovli turi bo'lib, u aniq bir homiydan chiqib, firma faoliyatini bevosita yoki bilvosita qo'llab-quvvatlashga xizmat qiladi. Reklamaning turlari va vositalari. Reklama o'z oldiga qo'yilgan maqsadi, tuzilishi, yo'naltirilishi, amalga oshirilishi, moliyalanish manbai, amal qilish muddati kabilarga qarab turli bo'lishi mumkin. Ularni quyidagi guruhlarga ajratish mumkin. Birinchisi, tovarlar va nufuzli firma reklamasi. Tovarlarga yo'naltirilgan reklamaning asosiy maqsadi xaridorlarga ayrim tovarlarga nisbatan talabni shakllantirish va uni sotib olishga ishontirish va rag'batlantirishdir. Bunday reklama ma'lum tovarni har tomonlama xaridorlarga tanishtiradi va targ'ib qiladi. Ikkinchisi, reklamaning bevosita va bilvosita turi ayniqsa keng tarqalgandir. Bevosita reklama tijorat asosida amalga oshiriladi. Unda reklama beruvchining shaxsan topshiriladigan ma'lumotlari asosida biror xabarnoma, xizmat yoki tovar haqidagi barcha ko'rsatmalar yoritiladi. Bilvosita reklama bu reklamani to'g'ridan-to'g'ri emas, balki qandaydir niqoblangan holda ko'zga tashlanmaydigan bilintirilmagan holda ustalik bilan amalga oshiriladi. Bunda reklama beruvchi ko'rsatilmaydi va reklama vositasidan ham foydalanilmaydi. Ba'zan ortiqcha xarajatli reklamalar ham qo'llaniladi. Bunday reklamaning maqsadi bozorda raqobatchilarni sindirish va yengishdir. U reklama xarajatlarini keragidan ortiqcha bo'lsa ham amalga oshiriladi. Bunday yuqori xarajatlarga raqobatchilarning qurbi yetmay, o'z tovarlarini yaxshi reklama qila olmay, dog'da qoladilar va raqobat kurashida yengiladilar. Agar marketing dasturi talabni avvalgi holida ushlab turishini, uning tushib ketmasligini istasa, u holda qo'llab-quvvatlovchi reklamadan foydalaniladi. Uning maqsadi xaridorlarga mahsulot haqida eslatib turishdir. Shunday ham bo'ladiki, marketing dasturi talabni kamaytirishni maqsad qilib qo'yadi. Bu holda antireklama qo'llaniladi. Agar talabni oshirish, sotishni ko'paytirish vazifasi qo'yilsa, reklama tadbirlari ham imkoniyatlardan foydalaniladi.
Рекламалар берилаётганда товар ва хизматларнинг айрим хислатлари озроқ бўрттириб кўрсатилиши мумкин, бироқ у yolg'on даражасига кўтарилиши мумкин эмас. Чунки харидорни бир марта бўлса-да алдаш, ундан умрбод ажралиб қолиш демакдир. Бундан ташқари, yolg'on реклама корхонанинг имижига, yolg'onchi тамғасини илиб қўйиб, умуман синишига ҳам олиб келиши мумкин. Taqiqlangan reklamalarga raqobatchilar haqida bo'xton tarqatish, uning obro'siga, hurmatiga putur yetkazish, nafsoniyatiga, izzatiga tegish kiradi. Taqiqlangan reklamalarga alkogol ichimliklar ichishni, giyohvandlik va sigaretalar chekishni, portlovchi moddalar va qurol-yarog' ishlab chiqarish, atrof muhitni buzish kabilar ham kiradi. Tayyorlanayotgan reklamaning samarali chiqishi, pishiq tuzilgan korxona tarkibida marketing bo'limining faoliyatiga ham va uni boshqaruvchi menejerning qobiliyatiga ham bog'liq. Asosan reklama beruvchi firma va tashkilotlar o'z strukturasini ichki imkoniyatlarga bog'liq holda tuzadilar. Masalan, kichik firmalar o'z boshqaruv strukturasini quyidagicha tuzadilar. Marketingda reklamani tayyorlash va rejalashtirish. Товар ва хизматларни ва ҳокизларни рекламасини режалаштириш бир қанча босқичларни ўз ичига олади. Булар рекламанинг мақсади ва вазифалари аниқланади. Реклама қилиниши лозим бўлган объект, унинг чегараси, мазмуни, хоссалари ҳақида ахборот йиғилади. Реклама кимга қаратилгани, яъни унинг субъекти аниқланади ва реклама воситалари белгиланади. Сотувчиларга таъсир этиш услублари. Sotuvchilarga qaratilgan rag'batlantirish bular: pul mukofoti berish, qo'shimcha dam olish kunlari, ma'naviy rag'batlantirish, korxona faoliyati reklamasi va xayriya ishlarida faol qatnashishdir. Marketing kommunikatsiyasining bosqichlari quyidagicha bo'ladi. 1950-yildan 60-yilgacha tizimsiz kommunikatsiya bosqichi, 1960-yildan 70-yilgacha tovar kommunikatsiya bosqichi, 70-yildan 80-yilgacha maqsadli guruh kommunikatsiya bosqichi, 80-dan 90-yilgacha raqobatli kommunikatsiya bosqichi va 1990-yildan 10-yilgacha raqobatli va integratsiyalangan kommunikatsiya bosqichidir. Kommunikatsiya siyosati o'zi bu tovarni bozorga siljitish usullari yig'indisidir. Kommunikatsiyaning asosiy vositalari bo'lib public relations, jamoat bilan aloqa, reklama, sotishni rag'batlantirish, maxsus ko'rgazmalar, shaxsiy sotuv hisoblanadi. Marketing kommunikatsiya kompleksi. Bu marketing kommunikatsiyasida asosiy o'rinni reklama egallaydi. Reklama korxona va bozor o'rtasidagi butun aloqa tizimini o'z ichiga oladi. Reklamaning faoliyat doirasi o'z ichiga quyidagilarni oladi: matn yozishni hisobga olgan holda e'lon tuzish, iste'molchining reklama qilinayotgan tovar va xizmatga hamda bozorga bo'lgan ehtiyojini o'rganish, maqsadga erishishni strategik rejalashtirish va reklama vositalarini tanlash bo'yicha xarajatlar tizimi. Marketingda reklamani tashkil etish organlari. Reklama odatda juda qimmat turadi. Shuning uchun ham firma uning asosiy vazifasi nimadan iborat ekanligini unutmagan holda qilinajak reklama haqidagi o'zining chuqur o'ylangan marketing yechimini qabul qilishi kerak. Reklama bo'yicha mutaxassis marketing muhitini va tashkilotdagi marketing strukturasidagi tayangan holda quyidagi qoidalarga rioya qilishi lozim. Bular: reklamadagi asosiy element tovarni sifati va korxonani bozordagi mavqei. Tovar reklamasida barchani jalb etadigan oddiy, gohida xaridorlarning tovarlarini ko'rish uchun safarbar qiladigan usullar bo'lishi mumkin. Tovar reklamasi qimmat bo'lganligi uchun shunday reklama tayyorlash kerakki, u arzon bo'lsin. Reklamada tovarni turli ranglarda ko'rsatish va bu ranglar xaridorlarni o'ziga jalb eta olishi zarur. Va tovarni reklamasida mahalliy an'analarni hisobga olish va tovarni qaysi regionlarda va qaysi yoshdagi xaridorlarga mo'ljallangan bo'lishi juda muhimdir. Bugungi mavzuni tugatdik. E'tiboringiz uchun rahmat.